Dostluk orası da plomberli böyle mene memlaka. Ana bir kere böyle. Temirler yan başkaça böyle de mene memle yan başkaça böyle de olsun. Sırası acıralıp duradı bu. Pazar taşıgan bir 700-800 lira pazar taşıgan. 700-800 lira taşıgan. Dostlar, hammaga salom. Meni kuzatib hamma podpiskaga men to'rinda hamma yaxshi gaplar gapirayotgansizlar, men xursandman, hammasini o'qiyman. Shu yozganinglarda qattan yozib olasizlar. Misol uchun Qashqadaryomi, Qarshimmi, Surxondaryomi, Qoraqalpoqmi, qattan bo'lsa o'shalarni yozinglar. Men falon joydanman, muxlisizman, ketsiz, men hammasini o'qiyman-da, qani kim qattan yozyapti? Shuni kuzatib boraman men. Shuncha qattan yozayotganinglarni albatta kommentariyaga yozinglar, o'rtoqlar. Men hammanglardan xursandman. Kutib qolaman. Xo'p o'rtoqlar, barchaga assalomu alaykum. Toshkentda Sergeli mashina bozoridan Maratakadan video so'raganlarga videosini qildik. Xo'p, manzillarni shotki qilib o'zlar tushuntirib o'tgan. Video rolik yoqsa, albatta like bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar, pastdagi obuna yoki podpisasi tugmachasini bosib qo'yish esdan chiqmasin. Barchaga rahmat. Xo'p, kuzatuvchilar, mana Maratakani yo'qotib qo'yganlarga. Na, assalomu alaykum. Yaxshimisiz, tuzumisiz? Muxlislarim yaxshimisizlar, tuzumisizlar? Charchamayapsizlarmi? Xonadoningiz tinchmi? Hamma siz qidirib qolishdi, joyingiz o'zgargan ekan. Ha, u oldin past edi-ku, bu yoqda edi. Hozir endi remont bo'yapti, tomlari yopilmagan. O'shancha vaqtinchalik hozir bu yoqdamiz. Mana 6-chi navbes tagidamiz. Mana kiruvchi glavniy vhoddan kirganingizda mana eski navbesni tegidamiz. Bizdan keyin o'sha kobalt boshlanadi mana. Mana mendan keyin o'sha kobalt boshlanadi. Eski navbes tegidi turibmiz. O'rtoqlar, mana endi hozir video syomkani mana bundan boshlab qolaylik, keling. Mana 19 mexaniki, 12500 kraskamiz top toza, 74000 yurgan, metan gazi bor. Metan gazi? Ha, metan gazlari bor. Naqdga, naqdga bank ham bo'laveradi. Bir bular 4200 bilan chiqadi-da. Tesla mikrofoni bor, Malibu rul, rullarni ham to'g'ridan qo'yib qo'yishdi. Salon holati ham ideal. Kraskamiz top toza. Polik. Tandirovka. Toza, ha, kraska. Toza, toza. Kraskamiz toza. 74000 yurgan mana. Gazlari bor. Mana kameralari ham turibdi, o'rtoqlar. Ko'rasizlar? Zadniy vid kamera. Ha. Naqd bankka ham chiqadi? Naqdga, ha, shunaq 12500 bankka ham chiqadi. Gidetda bir 4200 atrofida chiqadi. Oylik to'lovlaringiz bir 5 yilga 3.5 million mana shunaqadan aylanadi bular. Mexanikalar. Keling, mana ma'mursi ham bor keyin. 60000 yurgan. Ha, 60000 yurgan. Mexanika. Mexanika 19 60000 yurgan kraskamizni topdi, lekin gazda yo'q. Gazda yurmagan. Ha, benzin. Ha, kim bir xil aytadi, gazsiz kerak menga deydi-yu. Shularga bir to'g'ri gazda yurmagan. Shularga bir, ha, unaqa-da. Viber tanlov bor-da, mana gazli, gazsiz. Shunga mana kraskamizni topdi, bular ham bank bo'ladi. Shu 4000-4200 bilan chiqadi bular. Oylik to'lovlari 3.5 million atrofida 5 yilga chiqadi. Keyingi video obzorimizda Zavodskoy gaz. Bu zavod o'zini gazi bilan. Ha, zavodda gazi bilan chiqqan-da bular 20. Zavod probegimiz 90000 yurgan, kraskamiz top toza. Bu ham bank bo'ladi. Bu ham xuddi shu, bu 4200 4000 lar bilan chiqadi. 4000-4200 lar. Shular ham bular mexanikal mana shu atrofda chiqadi. Ha, bular Zavodskoy gaz-da. Zavodskoy gaz mana qanaqa bo'ladi, mana. Ko'rsatib ketsak. Mana salon holati ham ideal o'rtoqlar. Mana do'stlar, ko'ryapsizlar? Plombali bo'ladi mana mamlaqa. Mana bir kerak bo'ladi. Temirlari ham boshqacha bo'ladi, mana mamla ham boshqacha bo'ladi o'zi. Sirasi ajralib turadi bu. Mana zapaska, dankrat, hamma narsasi bor. Maratakasida faqat Gentra bo'ladi. Faqat Gentra bizda, ha. Bizda Cobalt-lar, mana Malibu, Nexus-lar yo'q. Faqat Gentra. Ha, Karmanba. Karmanba, mana chumcha ko'taradigan. Xo'sh. Yana bor ekan, mana 18 ga 19 12300 gazligan. Metan gaz. Bu qo'yilgan gaz. Ha, gaz. Bu qo'yilgan gaz, ha, buni orqa nariyo ishigida petno bor tegida. Orqadan? Ha, orqa ishigini tegida petno bor, ha. 12300. Kimga qiziq bo'lsa qo'yilgan gaz. Probegimiz 80000 yurgan. 80000 yurgan. Nariyo tomoni ishigini tagida bor. Mana hammaqa joyida bor. Moldingda. Ha, molding tagida bor. Ha, keyingisi endi avtomat mana.
avtomat. Ha, çoko svet deyiladi bu. Ha, kechqurun bu qora bo'ladi bu. Ha, kechqurun. Avtomatda boshqacha rang bo'ladi. Ha, metan gazli. Avtomat 20 14 mingga beraman. 4,5 ming bilan bu bank bo'ladi. Boshdan 4,5 ming bersa, ha, boshiga 4,5 ming beradi. 5 yilga bir 4 millionlardan aylanadi. Bu ham gazi bor, kraskamizni orqa eshigining tagida bor, nariyo tomonini. Ha, pitno bor, ha, o'sha pitno bor buni ham tagida. Probegimizda 89 ming yurgan. Halol. 89. Ha, xolasi tekshirtirib o'radi, bemalol ustasiga ana mijozlar bo'lsa, kassa probga, elektrikka borsa, ha, anaqalarini probeglarini ham tekshirib beradi. Biz temaymiz. Klinikalari ham turadi bizada. Xo'sh, keyingisi. Mana. 20 oq. Oqidan yo'qmi deganlarga. Bu ham gazi bor, 72 ming yurgan. Kraskamizda top toza. Metan gazi bor, ha. Top toza, kraskamizda toza mana. Toza 3-chi pozitsiya. Avtomatdan olmoqchi bo'lib. Avtomatda bu ham 3-chi pozitsiya lukli, luklari bor-da buni. Luklari bor. Luk 3-chi pozitsiya. Men ochiqini ko'rsatib ketayin. Ha, ko'rsatib o'ting salonlarini. Salon holati. Saloni ham ideal, lekin yaxshi. Ha, salonlari yaxshi saqlanganda. Yaxshi saqlangan. Xo'sh, endi keyingimizni mana mana 13 ming. Mexanika 2020 yil. Ha, 54 ming yurgan. 13 ming narxi. Ha. Bu ana qarang. Ha, nima deydi? Mo'qrimi? Boshqa. Yangicha, yangicha mo'qri. Buni ha, eskisi bor, yangisi bor. Bu yangicha mo'qri bu. Salon holati ham. Salon holatlari yaxshi. Tonirovkasi bor ekan orqasida. Orqa oynaga tonirovka. Pult signalizatsiyasi, poliklari bor. Bu ham bank bo'ladi. Bu benzin. Shu tor, ha, benzin. Yo'q, anaqasi ham bor. Gazi bor ekan. Ha. Yozilmagan ekan, yozilmagan ekan. Xo'sh, endi 4-chi pakalini gazi bor. Kraskamiz toza. Bu ham 4200. 4200 to shu atrofida chiqadi-da, bular mexanikalar mana shu atrofda chiqadi. Balonlari ham. Balonlari ham, ha, linglong o'zini balonlari. Xo'sh, keyingisi. Yana zavod gaz. 30 ming yurgan mana. Kam yurgani yo'qmi deydi. Ha. Zavodda chiqqan 30 ming yurgan top toza kraskasi. Petno metnolari yo'q. Xo'p, buning narxi 12800. 12800 ga beramiz. Beramiz. Bank narx tamasi. Ha, bank narx tamasi bo'ladi mana. Yana aloqa gazini ham ko'rsatib o'tinglar. Tonirovka urilgan. Balonni qo'yilgan bunga. Kumxo solis balon ekan. Mana boy aytganimdek o'rtoqlar ko'ryapsizlar. Plombali mana zavod plombali bo'ladi. Mana o'zi ajralib turadi o'zi. Ajralib turadi o'zi. Bor katta farqi bo'lar ekan lekin. Ha. Bu endi misol uchun ostida to'xtangda. Mana bu. Bundan ham farqi bor-da. Ha, temirida ham farqi bo'ladi o'zi. Silliq bo'ladi. Qo'lga qo'yilganda ugunlik bo'ladi mana. O'tkir bo'l, o'tkir burchak bo'ladi. Ha. Qo'lga qo'yilgan ugunlik. Mana anaqalari ham bor. Kameralari bor ekan. Ha. Kraskamizni top toza 30 ming yurgan. Kimga qiziqib bo'lsa, o'rtoqlar. Bu ham avtomat, ha, bu ham anaqa bank bo'ladi. I naqdga 12800 naqdga. Bank qilib yordam berib yuboramiz. Bizda shu 4 ming bilan chiqadi-da bular ham. 4200 mexanika. Chunkala bo'lgan, radar, padar, ana kamera, polik tayyor-da, pul signalizatsiya rasod qilmaydi-da, misol uchun. Olgandan keyin. Kimga qiziq bo'lsa mana, o'rtoqlar. Bozor hozir. Maritaga brek ozmoz tashladi lekin sezildimi? Bozor tashlagan bir 700-800 ga bozor tashlagan. 700-800 ga tashlagan. Endi ana nima deydi? Kam yurgani unaqa tashlamagan. Misol uchun mashinani zo'ri bo'ladi-yu. Ha, yil yangi. Ha, misol uchun unaqa tashlamagan misol uchun. Mana 2019 misol uchun 12800. Mana masalan 13 ming deydi. 13 ming deydi. 13,5 ming. 13,5 ming. Probegi ko'plari 13 ming. Endi mana bunaqalari 13,5 ming deydi. 30 ming yurganlar. Endi ana 120-130 ming yurganlar 13 ming. Bildingizmi? Shunaqa. Hozir ular uni 12,5 ming bo'lib qolgan. O'sha 120 ming yurganlar. 500-600-700 mana shunaqa tashlagan. U dollarni oshgani hisobiga. Dollar ko'tarilgani hisobiga. Endi ko'pchilik aytadi, nimani hisobiga bu tashadi? Maratiga nimaga? Shunisini ham aytib o'tiring, aytib o'ting deydi-da. O'shanga hozir aytib o'taman, dollar oshgani hisobiga o'rtoqlar. Dollar oshganiga. Bu 2 hafta, 3 hafta oldin bular 13,5 millik mashina edi. 13,5 millik mashinalar edi. Va 700 laga tashlagan. Xo'sh. Mexanika 2018, a? Navbatdagisi deyman. Ha, navbatdagi 2018. Xo'sh.
7000 yurgan ekan mana. Balon pul. Ha, 7000 yurgan. 13000. Salon holati ham normal. Pul signalizatsiyalari bor. Avan joyi bor ekan, pul signalizatsiyasi. Bez gaz, gazi yo'q. Shart emas. Gazi yo'q, o'rtoqlar. Benzin. Benzin. Kimga qiziq bo'lsa 7000 yurgan 6800 halol o'zini yurgani. Probek 6800. Ha, shu 7000 deb o'ylaylik 200 km ekan. Kam yurdi lekin ama. Kam yurgan, endi kimga qiziq bo'lsa mana 13000 ga berib yuboraman. 13000 dollar ha. Chexollari bor, pulti bor. Balonla qo'yilgan, kimga qiziq bo'lsa. Kraskamizni top toza. Petnosi ham yo'q. Endi bular avtomatli endi, ana nima deydi? Bu 2018 2018 210 ming yurgan. 210 ming yurgan, ha, 210 ming yurgan. Buni 12800 so'raymiz endi. Mana ishigini tegida kraskasi bor. Ikkita. Ishigini tegida. Mana mana shu ikkita ishigini tegida kraskasi bor. İşte şimdi tekide kraskası var. Avtomat, lükli, diskası, birine diskası da durdu. Birine diskası da. Uzun bilirse, üçüncü diskası, çünkü başka çöp oladı. Yani bu yumuşara abi, yumuşara ne kadar durdu da ağzı. Diska balon koyuldu. Diskası, he. Birine ki koyuldu yani. Yumuşara basındı. Tanger öfkesi var, şümez aletseleri var, 12800. Böyle hem gidip de böyle, turmiki, soru yaramıyla bile. Çıkadı, bank bolup. Kimga qiziq bo'lsa o'rtoqlar aloqaga chiqasizlar. Nomerimni eslatib o'taman. 98 128 57 97 raqamiga qo'ng'iroq qilib murojaat qilasizlar. Bemalol ish kunimizda har kuni shanba oddiq emas. Telefon qilsa bo'ladi soat. Har kuni mana telefon qilsin. Ertalab suv soat 9 dan 10 dan misol uchun ish vaqtimiz boshlanadi bozorda. Har kuni u shanba oddiq emas. Yani bank oladigan odamlar bemalol kelsa bo'ladi begim kunlari. Endi shanba oddiq bank ishlamaydi. Shunday shunday. Yani shanba oddiq kelsa bo'ladi, endi mashina tanlab ketib, zakrat berib, misol uchun ertasidan dokument so'zi bo'ladi. Dushanba kunidan dokument qilamiz, ha, xudo xolisi. Shu mashinalarni mana shu ko'rganinglar bir 10 ta 12 ta mashinalarim bor. O'rtoqlar aloqaga chiqasizlar. Xudo xolisi yaxshi chiroyli qilib beraman. Kutaman o'rtoqlar. O'rtoqlar Maratakada ishonchli mashinalar. Ishonchli. Aldam, aldam. Yo, bizda bunaqa narsa yo'q. Mana muxlislarim biladi, mendan olgan, mana kommentariyalarni o'qisanglar bo'ladi. Olgan odamlar hammasi mendan xursand, rozi. Telefonlar qilishadi, Marat aka, rahmat. Mashinangiz yaxshi chiqdi, minib yuramiz. I, yana kelishadi, shuna bor-ku. Qo'shnisini, qarindoshini, bu kim olib kelishadi, ha? Yur, ishonchli odam bor. Toshkentda Marat aka degan odam. Shundan olamiz, deydi. Ko'pchilik kelib, mana to'g'ri mana oldim keladi. Boshqa yo'q, qizig'i yo'q deydi. Men sizdan ko'ray mashinangizni deydi. Mana ko'ring deydi, mana bir 10-15 ta mashinam bor. Shuni tanlaydi, zaklat beradi, ertasi kuni keyin bank qilib beraman sizlarga. Maza qilib xursand bo'lib ketishadi lekin. Do'stlar, hammaga salom. Meni kuzatib, hamma podpiskaga, motorimda hamma yaxshi gaplar gapirayotgansizlar, men xursandman, hammasini o'qiyman. Shu yozganinglarda qattan yozib olasizlar. Misol uchun Qashqadaryomi, Qarshimmi, Surxondaryomi, Qoraqalpoqmi, qattan bo'lsa o'shalarni yozinglar. Men falon joydanman, muxlisizman, ketsangiz, men hammasini o'qiyman-da, qani kim qattan yozyapti? Shuni kuzatib boraman men. O'shancha qattan yozayotganinglarni albatta kommentariyaga yozinglar, o'rtoqlar. Men hammanglardan xursandman. Kutib qolaman, keyingi haftalarga yana chiqaramiz yangilarini. Sog' bo'linglar.